Assalomu alaykum, hurmatli подписчик lar. 2019 top toza краска, arzon Spark topib qo'ydim. Propanchalari bor ekan, 35 talik. Краска абсолютно top toza, diskada qo'yilgan ekan. Balonlar yaxshi holatda, chiroyli holatda. Наворот lari to'rtta eshik, hamma joyi шумка qilingan, mana bu rul qo'yilgan. Tez monitor qo'yilgan. Mexanika. Пробег i nechida aka? 107 ming. Bir круг, bir круг halol yurgan ekan. 85 million deyotgan ekanlar. Kolonkachalar qo'yilgan ekan. Mana 35 talik Litan. Telefon nomerlari, telefon nomerlari, telefon nomeri 91likmi? 90lik. 90lik 900 999 999 19 14. 19 14 ekan. O'zlari telefonlashib aka bilan savdo qilib olaverasizlar. Rahmat hammaga.